Assalomu alaykum dunyodoshlar. Bugun 22-fevral, haftani yakshanba kuni 2026-yil jigarlar. Xo'p. Ular narxi bilan tanishamiz. Donaga, pachkaga sotilyapti tovarlar hozirgi vaqtda. 65 ming pachka bahosi. Bular 65 ming so'm pachka bahosi. Materiali мрамор. Donaga nech pul aka? 70. Donaga 70 ming so'mdan ekan. Bunisi 65 ming. Bunisi 65 ming so'm. Donaga 60 ming pachkaga. 60 ming so'm pachkaga, 65 ming so'm donaga. Размер i nechidan nechigacha? Standart 48, 46 dan 50, 50 gacha tushadi. Yaxshi. Bularchi? Bular ham 65 ming pachka bu. Pachkaga 65 ming so'mdan, donaga nechi pul aka? 70. 70 ming so'm donaga. Narigisi 50 ming pachkaga, 55 ming donaga. Bunisimi yo bunisimi? Ikkalasi. Ha, ikkalasi 50 ming so'm pachkaga, 55 ming so'm donaga. Размер i aka qanaqa buni? 48 dan 54 gacha tushadi. 48 dan 54 gacha tushar ekan размер i. Xo'p, bularchi? HB. HBlar. 48 dan 54 gacha tushadi. 65 ming pachkaga. 65 ming so'm pachkaga, 48 dan 54 gacha tushar ekan. Donaga nechi pul aka? 70. Donaga 70 ming so'm. Bambuk. Bular nechi pul? Bular 60 ming so'm pachkaga. Bular 70 ming pachkaga. Bular 70 ming so'm pachkaga. Donaga oladigan bo'lsang 5 ming qimmat bo'ladimi aka? Bular 5 ming so'm qimmat bo'lar ekan donaga. Toshlari nimada bosilgan aka bularni? Pressda bosilgan ekan toshi. Ya'ni yuvsa chochilib ketmaydi. Dazmolda bosganlar shunaqa bo'lib ketadi. Xo'p, bunisi nechi pul aka? Bir xil 70 ming. 70 ming so'm. Pachkaga? Ha. Xo'p, bularchi? Bu 75 ming. Bular 75 ming so'm. Mana uni qolmadi o'zi. Bu qolmabdi. Bu 75 ming. 75 ming so'm bunisi. Buchi ko'k. Havo. Bular 65 ming. Mana 65 ming so'mdan. Materiali ham Расцветка lari bor. Nima material aka buni? Мрамор da hali nimasida? Zarbesa. Мрамор da qarindoshida, xullas. Shunaqami aka? Aha. Мрамор da opasi. 65 ming bular. 65 ming so'm pachkaga. Pachka dona bir xil. Donaga, pachkaga bir xil narx ekan. Bambuk 75 ming. 75 ming so'm. Xo'p, vafli. 90 ming pachkaga. Pachkaga 90 ming so'm, donaga 100 ming so'mdan. Размер i 52. 48 50 52 qalpoqchasi bor. Yupqa. Mana. Shu bahorgida. Telefon nomeringiz nechi? 33lik. Nomerlari 33lik 191 191 75 72. 75 72 ga oladiganlar telefon qilsin. Bozorda manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu yerda bozor bo'ladi. Kelganlaringda mana Roshan Tekstil deb qo'ygan joyda oldirog'ida turadi bu akamni joyi shu zontikchada mana. O'zlari ishlab chiqarishadi. Mana yana yaxshilab ko'rib olinglar.